Bo'lsa, 22 aprel 2025 yil. Sovg'amiz Tracker bo'ldi. Aksiya bilan Trackerimizni bankada og'amiz kelyapti. Avtokredit asosida 178 million so'm pul berdi. Og'a, tabriklaymiz, xayrli. Ishlar sarvoz. Yaxshi kunlar bo'lsa. Xizmatimizda bo'lsin. Tabriklaymiz, buyursin. Sog' Bratman, xudo xohlasa 24 Sizlarga числа da do'lgan gullaringni подарки bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Do'lgan Sog' bo'ling, gullar. Salomat bo'ling. Молодец, buyursin. Xayrli bo'lsin. Sizlar, xudo xohlasa. Birgalikda. Do'stlar, kuzatamiz, sotgan avtomobilimiz Tracker LTZ varianti. Metanon поколение. Eldi Redline bo'lgan mashinamizni getdi, xudo xohlasa. 178 million so'm avtokredit asosida, o'zi 175 ham naqdda turadi. Savdo qilib berdi, xudo xohlasa. Kelsangiz shunday zo'r, chiroyli цена larda mashinalar ko'p, avtokredit, barter, naqd pul asosida mashinalarimizni xarid qilaverasiz, do'stlar, dedi. Nexia'miz sotildi, xudo xohlasa. Rahmat, savdo zo'r, kelishingiz mumkin.